İlahı ömürleriz uzun olsun, hazretleriz kop olsun. Nasıl olsun? Rahmet, salamat. Ben sizlerle kursan kırış çünkü gelmem, lakin bana hava kılmayla intim olsun. Bari bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, qo'sha qarilar farzandli bo'linglar xudo xolasa. Kelasi yillarga qo'sha-qo'shasidan Hasan Husanlarga beshik olib kelish nasib qilsin, inshaalloh. Ana endi yaxshi ko'rib ulanyapsizmi? Sevib necha yil bo'ldi? Uch yillar bo'ldi. Uch yillar bo'ldi. Sevib tasirsin endi. Hozir mana shu onajonisiz, a? To'ylar muborak bo'lsin. Kelin muborak bo'lsin, kelinmas qiz muborak. Mana shu davrani ochib bersalar, chiroyli qilib. Tekanlar, ochamiz davrani, bo'ldi, ochamiz. Yosh katta amakilar sal chetroq chiqamiz, iltimos sizlarga. Hozir mana shu davra faqat kiyo do'stlar uchun bo'ladi, maylimi? Bugun siz qana marhamat. Davom qilamiz sizlar uchun.